Его опять зовут Абдул Малик. Kamol Guseynov men sen bilan urushaman. Kamol Guseynov ketma-ket bir necha iqtidorli o'zbek jangchilarini mag'lub etib, navbatdagi chaqiruv Abdumalik Yorbotayevga yo'llandi. Uydagilaringiz naqd pul olishi uchun siz ham naqd pul yuborishingiz shart emas. Shuni bilarmidingiz? Uydan chiqmagan holatda Yubormobil ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizga AQSh dollaridan naqd pul o'tkazmalarini amalga oshiring. Sizning kartangizdan rubl yechib olinadi. Uydagilaringizga esa AQSh dollaridan naqd pul bo'lib boradi. Hoziroq Yubormobil ilovasini yuklab oling va qulayliklaridan bahramand bo'ling. А остальные пускай идут поочередно. Его опять зовут Абдул Малик. Ushbu gaplarni eshitgan Abdumalik Yorbotayev uzoq vaqt kutmadi va o'sha zahotiyoq jangga tayyor ekanligini ma'lum qildi. Kurashchiga qarshi udarnik boy bo'ladi. Kamolning ustunligi barbada va u juda ham ayyor hisoblanadi. Uzoq yillik tajribasi jang davomida vaziyatni o'ziga ag'darishga juda ham qo'l keladi. Abdumalik Yorbotayev esa o'zining xarakteri bilan boshqa jangchilardan ajralib turadi va kuchli zarbalarga egadir. Ushbu jang Mangu ligasida rasman tasdiqlansa, kimning qo'li baland keladi va ikki favoritdan qaysi biri chempion bo'ladi? Albatta o'z izohingizni kommentariy yozib qoldirishni aslo unutmang. Есть желающие с тобой подраться. Его опять зовут Абдул Малик. Kamol Guseynov men sen bilan urushaman. Ketma-ket 3 ta o'zbek sportchini yutib kelyapsan. 4-iyul kuni meni jangim bor, jangimni o'tkazib olay, sen bilan keyin gaplashaman. Sen bilan meni boyim hammaga qiziq bo'ladi. Kurashchiga qarshi udarnik boy bo'ladi. Xalqimiz, muxlislarimiz Kamol Guseynov bilan Abedi boy qiziqmi sizlarga? Qiziq bo'lsa boy bo'ladi.